Roblox ekan, men Samuray bilan sizlarga zo'r video topib qo'yibmiz, do'stlar. Qaranglar, bugungi o'yinni tushuntirmasdan burun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Samuray omadingizni bersin. Qani, ketdik, let's go. Mana bunda lucky blokcha bo'ladi. Mana bu yerlardan o'tish kerak, keyin va brainrot olib kelish kerak. И Samuray. Samuray, o'ynab ber menga. Samuray. O'ynab ber. Qarasan. O'ynab ber, o'ynab, obunachilarga o'ynab ber. O, o'ynashiga qaranglar, do'stlar, o'ynashiga. O, nima bu o'ynashiga? Hozir bu yerdan lucky block olamizda ketamiz. Urma, Samuray, urma, urma, o'tir. Mana, do'stlar, bu birinchi videom, do'stlar, albatta kanalga obuna bo'lib, bizni 1000 ta, 2000 ta, 10 000 ta qilishingizlar kerak albatta, do'stlar. Qaranglar, endi qani, kim tushadi? Qani, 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 qani. Kim, kim? Kim, do'stlar? Kim? Alvarez yo'q, Garnacho tushibdi, Garnacho. И birinchi kunga 2500 ta pul berar ekan, 2500 ta. Ozgina kuch qilamizda, 100 dollar qilamizda, speedni kuch qilamiz hozir, do'stlar. Samuray, o'ynab ber obunachilarga, o'ynab ber. O'ynab ber, o'ynab ber, o'ynab ber. Qani. O, o'ynashiga qaranglar, do'stlar, o'ynashiga qaranglar, o'ynashiga qarang, o'ynashiga. O, o'ynashiga. O, Samuray. O, tonka. Do'stlar, nima qilyapti? O, yerda kallangiz yechilmadimi, Samuray? Mana, do'stlar, hozir bu videoda yutishim kerak, 80 Robux'dan bo'ladi albatta, do'stlar. Kim yutadi deb o'ylaysizlar? Video oxirigacha ko'ringlar albatta, do'stlar. Oxirigacha ko'rsangizlar juda qiziqli bo'ladi. И Samuray chiqibdi mana bu yerda. Mana, do'stlar, qani, hozir biz Garnachodan qancha pul olib bilamiz? 6K olibmiz, do'stlar, 6K. И kim bu? И Garus tushdi. Arsenalda o'ynaydigan yarim himoyachi. Qiyri bor ekan, do'stlar, mana. Qiyri qanchada ekan? 500 ga deydi. Uy, menga easy yengashim ham mumkin-da. Lekin hali emas. Hali ancha bor menga, ancha. Qani, o'tamizmi ekan bu yerda endi? Nima deb o'ylaysizlar, obunachilar? O'tamiz. O'tdik. Oxirigacha borib kelib biz boy bo'lib ketamiz, boy. To'g'rimi, Samuray? Qani, ketdik, ketdik. So'roqcha lucky block olib ketamiz biz. I yurishimga qaranglar. Albatta o'tib ketaman bu yerlarda. Easy mizi menga. Qani, rare blokni ochamiz. Nima tushar ekan? I 12 mingtalik tushdimi? I Robux ishlatyapti bu, do'stlar. Robux ishlatyapti. G'irromchilik qilib yutadi bu. I nimaga uryapsan, ey? O'tirsang a? O'tir. O'tir. O'tir hozir, ey. O'tir. Ben lucky blokim oching. Dur, Samuray, dur. Samuray, turing, turing. Qani, nima tushar ekan bizga? Nima, do'stlar? Qani, qani. I 220 lik menga ham tushdi, do'stlar. Qani, bunga tushish qilamiz hozir endi. I o'ynashiga qarang. O, o'ynashiga qarang. I Samuray, i. Samuray, Samuray. I o, kel, kel, kel. Menga ber shu bilasan, menga ber, menga. Do'stlar, bermaydi bu, aldaydi. Aldasang Sardor deb yozib ketinglar. Samuray legenda desangizlar obuna bo'linglar. Shoh legenda desangizlar albatta videoga like bosinglar, do'stlar. Qani, kim muxlislari ko'p ekan, to'g'rimi, Samuray? So'zlamaydi ekan, so'zlaman men dedi obunachilarga. Obunachilar xafa qilasiz desam ham so'zlamayman men dedi, do'stlar. Mana, do'stlar, qani, ketamiz hozir biz. I tsunami chiqar ekan mana bu yerda. Qani, ketdik. I mana bu yerda common lucky blocklar chiqyapti hozir. Bu yerdan o'tib ketib, keyingi zonalarga borib kelishimiz kerak. O'tamiz bu yerda, o'tdik, do'stlar, mayli. Bu yerdan ne iyi o'tib ketamiz ekan. Ancha bor ekan. Reborn ham qilsa bo'lar ekan. 65 speedda, do'stlar. Nima qildik, Beko Sigma? Nima, Samuray, nima qilib tashlading? Nima? Qanchalik brainrotlarni olding? O'lib ketyapman-ku men. Nimaga o'lib ketyapman? Ha, mana bu yerda mana bu kishi qilsa bo'lar ekan. Bizga hozir 100 ga olamiz. 100 ga pul ingamiz. Easy mizi tashlaymiz, do'stlar. Hozir bizda 87 ga bor, do'stlar. Hozir 100 ga ingashimiz kerak. Yo, bolalar, mana 100 ga oldik. I 500 ga ekan u. 25 ga oldik mana, tez yuramiz endi. Yaxshi ilon yuryapmiz do'stlar. Mana bu samuray epikdan mixik olib kelyapti do'stlar. Nima bu? Hozir biz ham olib kelamiz. Albatta kanalga obuna bo'lib tursangizlar, albatta do'stlar borib kelamiz hammasiga. Epik qani? Mixik qani? Mixik qani? Yo'q-ku. Aldaysan-ku Sardor, birovni aldaysan Sardor. Mana hozir bu yerga ham keldik, legendarniy zonaga. Legendarniy zonaga keldik yine. Qani, mana Mixik do'stlar. Mixik Lucky Block. Mixik Lucky Block. Mixik Lucky Block do'stlar. Mana, qani ketdik, ketdik, ketdik. Bu yerlardan izimiz o'tib ketamiz do'stlar. Qani, qani, qani. Samuray tema, lekin tema. Senda zo'r brainrotlar bor. Qani do'stlar, nima qilyapman men? Nima? Samuray menga ber, tegma, tegma samuray. Samuray menga ber endi shuni, menga ber, menga. Menga ber. Menga ber. Qani chiqmadi bu. Asep chiqmadi bu. Qayerdan ber. Qani samuray mana, samurayni bazasi. Qani nima tushar ekan menga? Meni braincham. 111 minglik olib kelibmiz, ha, nima bu? Qani ber, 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 ber. Ber, 3 qilib bersak. Qani ber. Ber. Ana uni ber. Mayli do'stlar. Mana berdik. Sen bir uni, hozir kuch qilsam uni, u ham shunday bo'ladi do'stlar. 500 ga kuch qilsa bo'lar ekan. Mana 500 ga kuch qildik. Endi qanchaga? 666 ga ekan. Yo'q bolalar, mana hozir 131 ming pulimiz yo'q, 5 million bo'lib ketibdi. 5 millionga kuch qilamiz hozir. Yana qancha bo'lar ekan? 210 mingdan beryapti. Nima bu do'stlar? 210 mingdan hozir buni ochamiz. Mana hozir buni ochib, mana buni ham kuch qilib qo'yamiz. Samuray nima deyacak? Yo'q bolalar, mana hozir samuray hech nima demajak ekan. Mana hozir buni kuch qilamiz. Nima edi u? Event boshlandi do'stlar. Event, event. Mana hozir biz zo'rimdan olib borib kelishimiz kerak. 7 millionga mana oldik. Mana. Endi tezroq yur. Qani, qani. Zo'r zo'r lucky bloklar chiqadi do'stlar. Zo'r zo'r. Nima bu zo'r zo'r lucky bloklarni olib kelamiz. O'tdik. O'lmadik do'stlar. Samuray kelyapti orqamizda. O'tib ketdimi qanday qilib? Hozir bu yerdan ham bor olib ketamiz ekan mana bu yerda. Hozir pulimizni kuchli qilib, hamma pulimizni olib, speedni kuchli qilib borib kelamiz do'stlar. Qani buni kuchli qilamiz mana. Qiring kuchli qilamiz keyin. Mana qiring ham kuchli qildik. Endi borib kelamiz. Mana tezligimiz yaxshi bo'ldi. Qani, qani, qani. Ketdik, ketdik. Oxirigacha borib kelishimiz kerak albatta do'stlar. YouTube oxirigacha ko'rsangiz borib kelamiz albatta do'stlar. Argentina. Mana shu yerdan Mexik zona chiqyapti. Yo bolalar, mana Mexikda yuribmiz. Hozir secret spawn bo'libmi mana bu yerda? Ha, secret spawn bo'libdi. Secret oldik do'stlar. Qani ketdik, endi borib ochishimiz kerak buni do'stlar. Uyga borib ochishimiz kerak albatta do'stlar. Qani, qani, qani. Ochgandan keyin samurayni yutishimiz kerak do'stlar. Albatta yutamiz, albatta samurayni yutamiz. Albatta olib keldik mana zonaga. Comeback qilamiz do'stlar. Comeback, samurayni comeback qilamiz. Urmay tur endi, urmay tur. Samuray urmay tur. Samuray urmay tur, samuray. Qani hozir nima tushar ekan ko'ramiz. Qani, qani, zo'ridan tushib bersin do'stlar, zo'ridan. Luka Modric tushsa do'stlar. Dembele tushdi ichkalik. Comeback do'stlar, comeback, comeback do'stlar. 20 millionga kuch qilsak buni qani qanchaga do'stlar? 1 milliontadan beryapti. Nima bu do'stlar? Men yutdim. O'ynashiga qaranglar. Asalcham izim, mozzam izim. Do'stlar. Samuray yaqinday deb yozinglar. Buniki hali 1 million ham chiqmaydi. Bor ekan-ku mana bu yerda. Hozir kuch qilamiz bularni. Hozir kuch qilishimiz kerak yanada. Yana 1,5 milliondan beryapti do'stlar. 1,5 milliondan easy easy, buni ham 1 million qilishimiz kerak hozir. Qani 15 millionga buni kuch qilamiz. 1,5 million. 1,5 millionga buni kuch qildik. Qani kel, kel, kel samuray, kel, kel. Yo'l ketdi. Biz boramiz do'stlar, biz boramiz. Zo'ridan spawn bo'lgan. Ishonasizlarmi? Zo'ridan spawn bo'lgan. Zo'ridan spawn bo'lgan do'stlar, ishonasizlarmi? Zo'ridan spawn bo'lgan, zo'ridan. İyi urib bilmay qoldik do'stlar. Qani, qani, qani. İyi, ketamiz ekan bu yerda. Do'stlar, mayli, video shu yerda tugatamiz. Samuray yutdi bu videoda. Qani osh qanday tushar ekan? Qani och, och, och. Qani och, och. Nima tushar ekan? Nima tushar ekan? Nima tushar ekan? 5. Mayli do'stlar, albatta Amirchikni ham samuray yutardi. Meni ham yutib qo'ydi samuray do'stlar. Mayli, videoni shu yerda tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'l, videoga like bosib qo'yinglar. Samuray bitta o'ynab ber, bitta obunachilar uchun. Bitta o'ynab ber obunachilar uchun. Ha. Salom deyapmiz. Video tamom bo'lganda. U o'ynashiga qaranglar, asalcha uzum. Repost qilib yuboramiz mayli do'stlar video boshida. Mayli do'stlar, video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Samuray va Shoh bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.